Moskva Toshkent bilet qancha va qaysi kunlar yuradi? Moskvadan Toshkentgacha bilet narxi 5000 rubl har kuni bor. Toshkentdan Moskvagacha qancha narxi? Assalomu alaykum akajon. Toshkentdan Moskvagacha bilet narxi 1,15 million so'm. Haftaning dushanba, chorshanba, payshanba va juma kunlari yo'lda bo'ladi. Astanaga nechi pul? Assalomu alaykum akajon. Toshkent Astana yo'nalishi bo'ylab reyslarimiz haftaning tog' kunlarida reyslarimiz bor. Toshkent xalqaro avtovokzalda yo'lga chiqadi. Narxi 465 ming. 465 ming. 465 ming so'm. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, Chelyabinga qaysi kunlari yuradi? Narxi qancha? Assalomu alaykum akajon. Toshkent Chelyabinsk